Assalomu sizlar bilan Revachik va Dazma. Bugun biz yana PvP qilamiz. Bugun biz yangi skinlarimiz ko'rib turganinglardek. Xo'p, kimni skini yaxshiroq kommentariyga yozib ketinglar. Do'stlar, hammaga salom. Ishqib, man skinim, o'g'il bolani skinimi shunday aytaveringlar. Ana Revachik Minecraft tushunmaydigan man skinimni qiz bolani skin deyapti. To'xtatib tur, man bunday ko'rsatib yuborgin нормальный bu yoqqa. Mana man skinim нормальный do'stlar. O'g'il bolani skinimi shunday yozib ketinglar. Bir uraman, o'lasan. Tushunmaydigan qiz bolani skin deyapti. O'g'il bolani skini to'g'rimi? Kommentariyga yozib ketinglar. Hop, bo'ldi. Ana bori Ladybugga ham o'xshaydi. Xullas, biz videoga let's go deymiz. Bir o'zing zo'ring, man zo'rim qani. Kim zo'rasiz, man joyim qani? Man joyim qani? Hop, bola, biz hozir ikimiz ikamiz. Mani bundan ham ko'proq skinlarimiz bor. Buva. Skinni turolmaydi. O'tkazish, ana skin sizlarga ham mana shunaqa skin qilib bermoqchi bo'lsa, skin kerak bo'lsa, kommentariya yozib ketinglar. Revechik Telegram kanalida mana shunaqa skinlarni tashib qo'yamiz. Telegram kanalimizga obuna bo'lsanglar, qanaqa qilishni videosini tashib yuboramiz. Ha. Tvarda o'z. Oldindan aytib qo'yishim kerak. Ya. Bola, bugun mani omadim kelmadi. Nu, man qattiq tayyorgarlik ko'rganman. Ko'rib turganinglardek. Xo'p, boshlaylik tez-tez. 1 2 To'xta, ey. 1 2 3 mi? Nechta 8, 9, 10 ta bitta. 2 ta, 3 ta. Hello, ey, qandaysaan, tvar? Qoch! Uchirtiradigan kamon emas ekan, ura! Qilichi! Sen odam bo'lmaysan. Bitta tur bor. So'kinmaylik, G'ulomjon. Sandiqqa kirib ketib qoldi. Yo'q, sandiqqa kirdi. Yo-moyo. Ha. Bola, bizlar aslahamiz maksimal kuchaytirilmagan. Chunki biz anvalda qilmadik, kitobni o'zida kuchaytirib yubordik. G'illaysan sen, tushunding? Yoningda turgan Ma. odammi? Yoningda turgan Ma. Akang bilan o'ynashma, g'ilay. Ha. G'ilay o'zingsan. To'xta, men bitta narsa esimga tushib qoldi. To'xtab tur. Nima? Yo-ma-yo. G'illay. Orqamdan yugurib maza qilsam. Shundan maza bo'layotgan bo'lsa kerak. G'illaysan, g'illay. Salkam yutqazdim ey. Kirma ba'zanga tuvar. Ay, yonimga kir. Ay. Achayni bo'ladi. Ay. Sandig'ingga. G'illay. G'illaysan sen tushunding? Bratishim man. G'illaysan sen. Kent. Tutolmaysan, kal kal, tutolmaysan, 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 kal kal. Bola menga Dazma mana bunaqa dedi. Bu Minecraft versiyasida Herobrine ko'ribdi. De, sen yo'qligini man YouTube'ga ham shorts qilib joyladim. Video qilib joylayotgandim, afsuski qo'yilmadi. Ifa jonga tegding. Orqadan kelib urishing. Sen biraning bitta narsa bor ekan, sani ursam menga ham ta'sir qiladi. Battar bo'l. Bu nomi Abratka, bratishka. Joning ketyaptimi o'zi? Да, ketyapti. Bola dazma ham zarkiga o'xshaydigan Minecraft o'tkazdi va nihoyat. Narsalar bug bo'lmaydi. Nimadir demaysanmi? Ey, g'ulom. Shart emas. Sen g'ulomsan, chunki sen g'ulomsan, sen g'ulomsan, sen g'ulom. Kel endi. Tepaga chiqishasan? Kel, tepaga chiq. Любой joyga kel. Senga emas, mani otish. Chort. G'illay. Yomma, tushganda, tushganda, tushganda. Qoch, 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 qoch. Kutilmaganda ha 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 qilaman. Ma! Qoch narsalarni tegma. Просто без шанс. No. Урод. Ha. Sen menga qancha yutqazding? Tvar. Hech qanaqa. Men hamma o'yinda yutganman. Bug bo'lganlar hisobga olmasdan. Kitoblida urishasanmi? Ey, kitoblida. Kitoblida. 5 demaydi. Kitoblida urishasan? Bo'ldi, men yutdim. Videoni to'xtat. Obuna bo'lib qo'yish esingizdan. Dazma bot, dazma bot deb yozinglar kommentariyaga. Dazmani bot deb yoza olinglar. Dazma bot.